Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Eko O'zbekiston va Adibegomiz kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Mana bugun 8-dekabr Farg'onaga kirgiliga zakazimiz bor. 5 tonna 2 ta mashinada tayyorlab qo'yapmiz. Adashmasam, zakazchigimiz aytish bo'yicha bu neftchiga o'sha kirgiliga neftchining 2-chi stadioniga. Hop, kimga sifatli begomiz kerak bo'lsa, bemalol ana shu ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Yetkazib beramiz. Begomizlarimiz yetarligicha bor. Mana mashinalar bosib qo'ydi. Xudo xolasa ertaga yo'lga chiqadi bu mashinalarimiz. Ertaga bilan soat 9 ga yetkazib beramiz degandi. Begomizimiz ana mana bitga to'kilibdi, ko'rishlaringiz mumkin. Qanaqaligini. Mana. Turpoqqa o'xshab ketgan bu. Kimga begomiz kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.